بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزاء البرامج جمعة مزامن الزنك موزوس فقهي مسحب لار بردامك الرمز نامه hozirgi kundagi eng muhim bo'lgan mavzulardan biri zoton dunyo miqyosida mo'minu musulmonlarning birdamligi ittifoqchiligi ularni o'zaro har taraflama ijobiy aloqada munosabatda bo'lishlari kimlargadir yoqmayotganligi ularni birlashishi kimlar uchundir xavfli bir voqea bo'lishi mo'min musulmonlarni uyg'onib qolishidan xavfsirayotgan jamoalar guruhlar insonlar tashkilotlar albatta mo'min musulmonlarni o'rtasiga har xil ixtiloflarni solish uchun turli tuman uslublardan yo'llardan foydalanayotgani hech qaysi birimizga sir emas ana shunday salbiy uslub va yo'nalishlardan biri mazhabsizlikni targ'ib qilish mazhabsizlikka tashviqot qilish to'rtta mazhabda tinchgina xotirjamgina asoyishta hammasi bir birini izzati ikrom qilib o'zaro go'zal munosabatlarda dinning rivoji uchun allohning roziligi uchun faoliyat ko'rsatib ibodatda birga bo'lib turgan mo'min musulmonlarni orasiga nizo urug'ini ixtilof urug'ini qadash kimlargadir kerak bo'lganligi tufayli mazhabsizlikning tashviqoti oxirgi yillarda juda ham kuchayib qoldi de nihoyatda sezilarlik darajada hatto o'zini natijasini berishni ham boshladi shuning uchun hozirgi kunda robboniy ulamolar haqiqiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning merosxo'rlari degan nomga musharraf loyiq va munosib bo'lgan ulamolar tarafidan mazhabsizlikka qarshi juda ham katta urush e'lon qilingan qarshi kurashish joriy qilingan har bir din uchun allohning roziligi uchun mo'min musulmonlarni birligi ularni ittifoqi ularni o'zaro tinch xotirjam osoyishta bir birlarini hurmat qilgan holda ibodatda bardavom bo'lib yashashini xohlaydigan mo'min musulmonning dardi shu dushmanni tashqaridan emas balki ichimizdan qidirishimiz kerak islom tarixida ma'lum ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari islom tarixi kitoblarini yozish jarayonida o'zlari aytganlarki men tarixni to ta qur'oni karim oyatlari nozil bo'lgandan boshlab hozirgi kungacha yaxshilab o'rganib chiqib ulamolarimizni xulosasiga qo'shiladigan bo'ldim ularning xulosasi shu ekanki mo'min musulmonlar hech qachon tashqi dushmandan mag'lubiyatga uchramagan qachonki ularning ichidan yemirilgan bo'lsa ichidan xoyinlar topilgan bo'lsa ichidan sotqinlar topilgan bo'lsa ana shularni arzimas molu dunyoga sotib olganligi sababli ichkaridan yemirgan musulmonlar qayerdan mag'lubiyatga uchragan bo'lsa o'sha joyda albatta ichida fitna qo'zg'alganligi uchun bo'lgan uzoqqa bormaylik hammamiz yaxshi biladigan uhud jangini ko'z oldimizga keltiraylik nima uchun sahobiylar mushriklardan mag'lubiyatga uchradilar chunki qirqta qo'yilgan kamonchini orasiga fitna tushdi fitna molu dunyo fitnasi bo'ldi o'lja olamiz dedi g'animat olamiz deb bir birlarini o'rtasida ixtilof chiqdi qirqta kamonchining ba'zilari rasululloh shu joyda turgin deganlar turamiz deyishdi qolganlarichi işte. rasulullohning gaplariga e'tibor bermasdan biz g'alaba qozonib bo'ldiku endi o'lja olishimiz kerak g'animat mol olishimiz kerak degan ma'noda fitnaning quliga aylandilar natijada mo'min musulmonlar mag'lubiyatga uchradi ana shundan boshlab musulmonlarni orasiga goh moli dunyo fitnasini goh mazhab fitnasini goh bir yo'nalish fitnasini goho e'tiqodiy bir fitnalarni va goho yurt millat elat irqqa tegishli bo'lgan fitnalarni soladi va albatta bundan begonalar doimo foyda ko'rib keladi ana shularni yomonliklari ularni jirkanch rejalaridan biri aynan mazhabsizlikni hozirgi kunda musulmonlarni o'rtasiga tashlab qo'yish bu eng zo'r uslublardan biriki mo'min musulmonlar bir birimizni g'ajishdan boshqa narsaga vaqtimiz bo'lmay qoladi bir birimizga raddiya berishdan boshqa yoqqa o'tolmay qolamiz yangi ixtirolar kashfiyotlar dinning rivoji mo'min musulmonlarning birligi to'g'risida tafakkur qilishga ham vaqtimiz bo'lmaydi chunki mingta namozxonni ichida ikkita tirraqi buzoq chiqadida o'sha ikkita odamga raddiya berish bilan biz mashg'ul bo'lib qolaveramiz bundan esa tashqarida turib shu ikkitani quvvatlantirib turgan rag'batlantirib turgan dushman foyda ko'radi xolos hech qachon biz na o'sha şey ikkita odam va na biz foyda ko'rolmaymiz shuni mazhabsizlikni tashviqot qilayotganlar yaxshi bilib olishlari kerak mazhab degani bir yo'l yo'nalish degan ma'noni ifoda etadi aslida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning aytgan hadisi shariflarini turli tuman tushunishlik anglashlik fahmlashlik sahobiylarni davridanoq boshlangan kelinglar bu borada bir misol keltiraylik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bani qurayzoga qarshi yurishni e'lon qilganlarida dedilar imomi buxoriy rivoyat qilgan ushbu hadis sharifda u zot aytdilarki biror kishi asr namozini bani qurayzadan boshqa joyda o'qimasin dedilar bani qurayza bir qabilani nomi ana shu qabila yashab turgan joyga yetib bormagungacha hech kim asr namozini o'qimasin dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu hadis sharifni jangga ketayotgan sahobiylardan tashkil topgan askarlar ikki xil ma'noda tushundilar ularning ichida ba'zilari aytdilarki buni aytishdan maqsad rasululloh sollallohu alayhi vasallam tezlik bilan bani qurayzaga yetib boringlar deganlar lekin asr namozini yo'lda o'qimanglar demaganlar ya'ni yurishlaringni tezlashtiringlar shu darajada tez boringlarki asr namozi go'yo qazo bo'lmasdan bani quro'zaga yetib ye boringlar degan ma'noda aytganlar endi asr namozini vaqti bo'lib qoldi biz o'qib olamiz deb bir jamoa o'qidi ikkinchi jamoa esa bu hadis sharifni to'g'ridan to'g'ri tushundida bani quro'zaga bormagungacha biz asrni o'qimaymiz dedilar va ular borganlaridan keyin o'qidilar hamma ish bitib qaytib kelganlaridan so'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ushbu voqeani aytib buni izohini haqiqiy ma'nosi nima ekanligini u zotdan so'radilar payg'ambarimiz alayhissalom har ikkala jamoani ham to'g'ri qilganligini tasdiq etdilar demak oyat hadisi sharflarni bir xil emas ikki xil uch xil balki ko'p turli tuman ma'nolarda tushungan sahobiylar ham bo'lishgan mana shundan sekin sekin mazhablar ajralib chiqa boshlagan endi azizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlari hayotlik davrlaridayoq yetuk sahobiylarga istihod qilmoqlikka ruxsat berganlar istihod degani oyat va hadislarning ba'zi bir ma'nolaridan kelib chiqqan holda yoki oyat va hadisi sharifda hech qanday ko'ndalang bo'lgan masalaning javobi bo'lmasa fikri aqli ila istihod qilib shariatni hukmiga moslashtirib biror bir hukmni chiqarib olmoqlikni rasulullohning o'zlari ruxsat berganlar eng mashhur hadis shariflardan biri eng ko'p takrori bo'ladigan hadisi sharif bu maz ibn jabal roziyallohu anhuning e, o'zlarida sodir etilngan hadis sharifdir unda aytiladiki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey mooz u zotni yamanga jo'natyaptilar yamanga borganingda senga biror bir masala ko'ndalang bo'lsa nima bilan uni yechasan shu masalani javobini qayerdan berasan desalar maozi ibn jabal aytdilarki qd ollohning bi kitobi bilan yechaman dedilar payg'ambarimiz agar ollohning kitobidan o'sha masalaning javobini top olmasangchi u zot aytdilar fa bi sunnati rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasulullohning sunnatlari bilan yechaman dedilar yana payg'ambarimiz sunnati fi aytdilarkirasulllah agar rasulullohning sunnatlaridan ham topa olmasangchi allohning kitobidan ham shu masalaning javobini topa olmasangchi unda nima qilasan ma'ozi ashtahidu roi aytdilarvala alu ya'ni to'xtab qolmayman jim bo'lib qolmayman balki fikrim bilan istihod qilaman harakat qilaman

rasulini elchisini allohning rasuli rozi bo'ladigan narsaga muvaffaq qilib qo'ygan allohga hamdu sanolar bo'lsin dedilar ya'ni seni bu ishtihodingdan men xursandman dedilar ollohni kitobida rasulullohning sunnatida topilmasa buni javobi yo'q deb dangasalik qilib o'tirma harakat qil qidir aqlingni ishlat fikrla o'yla top shuni masalani yech mana bu narsa demak bu maozi ibn jabal roziyallohu anhuning ishtihodlari edi mana shu ishtihodni payg'ambarimiz alayhialotu vassallam maqtadilar demak keyinchalik borib maozi ibn jabalni o'zini mazhabi bo'lgan maozi ibn jabal yamanga bordilarmi o'zlarining mazhablari bo'yicha dinni o'rgatdilar yamanliklar biror bir ishni qiladigan bo'lsa maozi ibn jabaldan so'rar edilar va ular maozi ibn jabalning mazhabida yurishar edi ular to'g'ridan to'g'ri rasulullohni ko'rolmagan ko'plari kelib uchrashganlari bo'lgan lekin ko'plari rasulullohning yuborgan ularga ustoz muallim qilib yuborgan maozi ibni jabalning so'zlarini olar edi va shuni ollohning kitobi rasulullohning sunnati deb e'tibor qilishar edi haqiqatdan ham shundaq bo'lgan muozi ibn jabal allohning kitobidan rasulullohning sunnatlaridan olib javob berganlar agar topa olmay qolsalar o'sha paytda ishtihod qilib javob berganlar shu ishtihodlarini ham ular shariat deb bilishgan chunki allohning rasuli izn bergan ishtihod shariatning manbasi bo'lmasa nima bo'ladi albatta shariatning bir manbasiga aylangan bo'ladi demak yamanliklar maozi ibn jabalning mazhabida ibodat qilishni boshladilar va bu to'g'ri yo'l edi albatta imomi ibn ahmad al sharoniy o'zlarining al mizan al sharoniya nomli asarlarida mazhablar haqida quyidagi fikrlarni zikr qilgan aslida sahoba va tobiinlar davrlarida mazhablarning soni o'n sakkizta bo'lgan ularning barchasi o'z vaqtida amalda bo'lgan lekin vaqt o'tishi bilan ular orasida to'rt yirik hanafiy molikiy shofiiy va hanbaliy mazhablari ajralib chiqdi mazkur to'rt mazhabning saqlanib qolishining asosiy omili bu mazhablarning ta'limotlari boshqa mazhablardan kuchliroq bo'lgani uchun emas balki to'rt mazhab boshqa o'n to'rt mazhab ta'limotini ham qamrab olganidir deydilar eng buyuk allomalardan biri hijriy to'qqiz yuz yetmish uchinchi sanalarda yashab o'tgan ahmad as sharoniy rahmatullohi alayhning mazhab to'g'risidagi fikrlari shu demak sahobi ikromlar davrida tobiinlar davrida o'n sakkizta mazhab bo'lgan mana birlari maozi ibn jabal e, abdulloh ibn masud abdulloh ibn umar abdulloh ibn abbos va hokazo va hokazo Ha, ubay ibn kab Ka zayd ibn sobid roziyallohu anhularni o'zlarini mazhablari bo'lgan demak ular mazhab bo'lgan bo'lsa shariatga xilofmi endi shu hozir mazhab bu shariatga xilof mazhab bidat deyotgan savodsizlar qani javob bersinchi o'sha paytda o'n sakkizta mazhab bo'lgan ekan payg'ambarimiz alayhissalom qaysi yurtga bir sahobiyni vakil qilib jo'natsalar o'sha sahobiyning mazhabida shu yurt rivojlangan masalan iroq abu hanifa rahmatulloh alayhi tavallud topib o'sib ulg'ayib ijod qilgan yurt abdulloh ibn masud roziyallohu anhuning mazhablarida bo'lganlar abu hanifa aynan shu abdulloh ibn masudning mazhablarini rivojlantirib rivojlantirib alohida bitta mazhab qilib asos solib qo'ydilar bu degani abu hanifani o'zini to'qib olgan yo'li degani emas rasulullohdan abdulloh ibn masud olgan abdulloh ibn masuddan abu hanifani ustozlari olishgan hammod hammoddan abu hanifa olganlar ikkita xalqa bilan payg'ambarimiz aay vassalomga borib taqalyapti hozirgi mazhabni inkor etayotganlarchi oradan o'n to'rt asr o'tgandan keyin mazhabni inkor etishni boshlab oldi qani javob bersinchi o'n to'rt asr qayerda edi shu mazhabsizlar nimaga o'n to'rt asrdan beri shu ixtilof chiqmasdan endi ixtilof chiqyapti chunki bu qaysidir tashkilotning manfaati ularni g'arazi ostida o'ylab topilgan narsa bu mazhabsizlik tinchgina ibodat qilib yurgan mo'min musulmonlarni bo'lib parcha parcha qilib tashlash rejasi bor mana shu reja asosida ular mazhabsizlikni tashviqot qilishyapti o'n sakkizta mazhab bo'lgan ekan xo'p nima uchun o'n sakkizta mazhab davom etib kelmadi deb o'sha davo qilayotganlarga aytamiz nechi xil qiroat bor yetti xil qiroat joriy bo'lgan to'g'rimi nimaga hozir yetti xil qirotni o'qimaymiz chunki yetti xil qiroatni asosan ikki xili kuchli bo'lib qolgan xolos qolganlarichi ozchilik ahli ilmlargina biladigan qiroat qolgan xolos masalan bizi o'zbekistonimizda hozir xorijda o'qib kelgan qorinlardan tashqari qani kim qaysi qiroatni biladi hammamiz osim qirotida qiroat qilamiz qur'oni karimni boshqa qiroatni bilishmaydi to'qson to'qqizu yana noldan to'qqiz foiz xalqimiz boshqa qiroatni bilishmaydi faqat bitta osim qirotida namoz o'qiymiz biz lekin qolgan olti xil qirotni bilmaymiz nima uchun chunki bizda mashhur emas u qiroatlar bizda o'qilmaydi xo'p shuni o'qimaganligimiz uchun gunohkormizmi endi kelib oramizga kimdir fitna solsa yetti xil qiroatni o'qish kerak bomdod namozini osim qiroatida peshin namozini qolun qiroatida asr namozini vahsh qiroatida o'qish kerak shomni palonda xuftonni unda bunaunaqa o'qishmiz kerak desa bu ixtilof bo'lmaydi nima narsa bu ixtilofda bu bitta tinchgina aollohni kalomini mushafi sharifdan bir xil o'qib turgan mo'min musulmonlarni o'rtasiga kelib yetti xil qirotni joriy qilaman deb dodi faryod qilib bular bitta qiroatdan boshqasini bilmaydi bular savodsiz yetti xil qiroatda namoz o'qilishi kerak yetti xil qiroat bo'lishi kerak deb oramizga har xil shunaqa gaplarni tarqatib shunaqa qiroatlarni yo'yayotgan odam fitna qilmasdan nima qilgan bo'ladi albatta fitna qilgan bo'ladida tinch turgan xalqni bezovta qilishni nima keragi ki bor xuddi shunday o'n sakkizta fiqhiy mazhabdan to'rttasi mashhur bo'lib qoldi sababi to'rttasi o'n sakkizta mazhabdagi hamma masalani qamrab olgan qamrab olganligi uchun shu to'rtta mazhab mashhur bo'lib ketdi va shu to'rtta mazhabning ulamolari ko'proq ishtihod qildilar tinmasdan kitoblar yozishdi o'sha mazhabni quvvatlovchi yuzlab minglab kitoblarni tallif qilib qoldirdi shuning uchun ularning mazhablari kengroq yoyilib ketdi bu borada abu hanifaning mazhablari eng keng yoyilgan mazhab sifatida e'tirof etildi qolganlari emas nima uchun hozir bo'lmasa o'n sakkiz xil mazhabni davo qilmayapmiz biz chunki yo'q bo'lib ketgan u mazhablarni biladigan odamni o'zi yo'q shuning uchun qaysi bir xalqni ichida qaysi bir yurt mo'min musulmonlarni ichida qaysi mazhab ko'proq tarqagan bo'lsa aynan shu mazhab bo'yicha ibodat qilishlari vojib bo'ladi endi fiqhiy mazhablarga tosh otayotganlar ular go'yo oyatdan hadisdan olishmagan ular o'zlarini fikrlaridan olgan deydilar aslidachi insofi bo'lsa shu mazhablarni manbalari nimadan ekanligini bir og'iz o'qib ko'rmaydimi o'rganmaydimi mayli kitob o'qigisi kelmsa ular internet kasali internetga shundoq kirsinda masalan to'rtta mazhabni shar'iy hukmlarni olish manbalari nima deb o'zbekchala yozib qo'ysa ham javobi kelib chiqadida internetda manbasi nima birinchi o'rinda ollohning kitobi kelib chiqadi hanafiy moliki shofiiy hambaliy hammalari nimaiki masala bo'lsa ollohni kitobiga qarashgan allohning kitobida yo'q bo'lsa ikkinchisi hadisi sharifga murojaat qilishgan hadis sharifda yo'q bo'lsa uchinchisi ijmoga murojaat qilishgan ijmo nima degani ijmo degani istihod darajasiga erishgan ulamolar jamlanib turib bir masala agar bordiyu oyat va hadisda topilmasa ular shuni istihod qilib o'rtaga tashlaydi hammalarining fikri bir joydan chiqib mana shu fikrga biz rozimiz deb o'zini roziliklarini bildirsalar buni ijmo deyiladi masalan ijmoga bitta misol qur'oni karimning kitob shakliga keltirilishi qani qaniy sinchi o'sha fihiy mazhablarni bid'at deyotganlar qur'oni karimning kitob shakliga keltirilishi ijmo bilan sobit bo'lgan birorta oyatda bormi qur'onni jamlab yozib qo'yinglar degan oyat yo'q payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam qur'onni jamlab kitob shakliga keltirib qo'yinglar degan hadis shartlari bormi yo'q nima uchun unda biz hozir jamlangan qur'onni o'qiyapmiz biz rasulullohni davrlariga qaytishimiz kerak deyotgan soxta salafiylar bemazhablar o'qimanglar bo'lmasa bizni qur'oni karimimizni daraxtni postaxlariga yozilgan narsani topib o'qinglar bo'lmasa yo'q o'qisholmaydi iloji yo'q boshqa o'zlari bidat o'laroq paydo bo'lgan mushafdan o'qishyapti ijmoga muvofiq paydo bo'ldi janglarda ko'plab ho qur'onlar shahid bo'lganligi tufayli hazrati umar roziyallohu anhu abu bakr siddiq roziyallohu anhu xalifalik davrlarida de, vo qur'onni jamlab bir kitob shakliga keltirib qo'ymasak bo'lmaydi qorilar shahid bo'lib ketishyapti ertaga qorilarimiz shahid bo'laversa bo'laversa qur'onni to'liq yod olgan odam kamayib boraversa ollohni o'zi asrasin keyin buni saqlab qolish imkoniyati bo'lmaydi deb maslahat soldilar buyuk sahobiylar mushtahid sahobiy nomlar jamlandilar jamlanib mana shu masalani ko'rib chiqdilarda hammalari bir ovozdan haqiqatdan ham kitob shakliga keltirish kerak degan fikrga ittifoq qildilar shu bilan ijmo sobit bo'ldi qur'oni karim bitta kitob shaklida yozildi hop shuni kim qoralay oladi qani shu shariatga xilof bo'lganmi shu noo'rin bo'lganmi qani o'sha soxta salafiylar bemazhablar aytsinchi shuni noo'rin bo'lgan deb undan keyingisi to'rtinchisi qiyos qiyos nima degani qiyos degani oyatda ham hadis sharifda ham ijmoda ham yo'q bo'lgan bir hukm bir masala paydo bo'lib qoldi shu masalani asl narsaga qiyos qilish kerak oyatda bir hukm kelgan yoki hadis sharifda bir hukm kelgan lekin aynan mana bu masalani hukmi kelmagan ammo o'sha qur'onda va hadis sharifda kelgan masalani hukmini yaxshilab o'rganib o'sha hukmni illatini o'rgansa mana bu masalani ham shunga qiyos qilsa bo'ladimi yoki yo'qmi ulamolar kelishadi bunga misol alloh subhanava taolo qur'oni karimda innamal innamaniam deb -e, mast qiluvchi ichimliklar xamirni harom ekanligini e'lon qildi xamirni harom ekanligiga hamma ulamolar bir ovozdan ittifoq qilishadi qaysi inson xamirni ya'ni mast qiluvchi ichimlikni harom ekanligiga iymon keltirmasa harom deb e'tirof etmasa u iymonidan ayriladi chunki bu qat'iy oyat bilan sobit bo'lgan harom endi o'sha paytda xamir nimadan yasalar edi qabirni yasalishi o'sha paytda uzumdan bo'lgan arpadan asaldan xurmodan yasalgan mana shu narsalarni to'rtta ashyoni achitish sababi bilan mast qiluvchi ichimliklarni yasagan keyinchalik bulardan boshqa narsa bilan ham mast qiluvchi ichimliklar yasalish boshlandi masalan hozirgi kunda texnik spirtlar bor meditsina spirtlari bor tibbiyotda foydalanadigan mast qiluvchi narsani hozir nafaqat bu to'rtta narsadan sun'iy holda ham olishyapti umuman mevalardan emas boshqa narsadan ham hosil qilib olaveradi hozir ho'p shuni hukmini nima deyishimiz kerak qani o'sha mashabni tan olmayotganlar aytsinchi hozirgi kundagi masar ichimliklar masalan giyohvand moddasi o'sha paytda bo'lmagan na oyatda na hadislafda giyohvand moddasi kelmagan giyohvandga tegishli işte bo'lgan hamma turlari kelmagan birortasi kelmagan nima uchun giyohvand moddasini harom deyilyapti illat nima illat iskor ya'ni mast qiluvchi aqlni o'g'irlovchi narsa shuni fiqhiy ulamolar jamlanib nima deyishdi shunga qiyos qilamiz dedi alloh taolo nima uchun xamirni harom qildi illati nima edi illati aqlni o'g'irlab mast qilishlik demak nima bo'lishidan qat'iy nazar insonning aqlini o'g'irlasa va mast qilsa shu narsaga deb hukm beriladi deb qiyos qilib hukm chiqardilar shuning uchun giyohvand moddalar ham harom qilindi nosvoylar harom qilindi nimaga insonni bo'shashtiradi birinchi iste'mol qilayotgan paytlarida aqlini o'g'irlaydi sigareta chekish harom qilindi nimaga chunki insonni aqlini o'g'irlaydi sigareta chekayotganlar aqlini o'g'irlamaydi deyishadi shunaqa odamlardan nechta so'raganman domla sigaret aqlni o'g'irlamaydi u um, noto'g'ri gapirdingiz deydi keyin sekin so'rayman nima uchun u sigaret chekishni boshlagansiz desam ha bir boshimga bir tashvish tushgan edi shu tashvishni unutay deb chekkanman deydi ha baraka toping nima uchun chakilgan ekan o'sha tinchlantirish degani aqlni o'g'irlashmi aqlni ishlatmay qo'yadi sigaret birinchi iste'mol qilayotgan bir necha kunlar ichida aql ishlamay qoladi bo'shashadi go'yo g'am tashvishni unutadi ichadiganlar ham xuddi shuning uchun ichadida nima uchun ichyapsiz desa e, boshimga shunday musibat tushdi shuni unutmasam bo'lmaydi jinni bo'lib qolaman deydi shuni ichsam ozgina unutyapman deydi chakayotganlar ham xuddi shuku illat bitta narsa shuning uchun shar'an shu narsalar harom qilindi endi mana shu joyga kelganda soxta salafiylar bizni yurtimizdagi vahobiylar juda ham dod deb yuborishadi chunki bu soxta salafiylarni fatvosida giyohvand modda nosvoy sigaret chakishlarga qat'iy dalil yo'q deydi harom ekanligiga ular aytadiki qani deydi giyohvand maddani harom ekanligiga birorta oyat va hadis keltirib bering deydi biz aytamizki shunga dalolat qiladi deymiz ular aytadi dalolat qilmaydi bizga ochiq oydin dalil keltir deydi mast qilishnichi desak yo'q deydi sen oyatdan hadisdan dalil keltir deydi men o'zim guvohman eski shaharda to'xtaboy masjidda ishlab turganimda giyohvand moddalarni zarari to'g'risida uning harom ekanligi to'g'risida juma tezisi keldi ma'ruza qildik tushuntirdik har taraflama harom ekanligini oradan ikki kun uch kun o'tgandan keyin tanishlarim aytyaptiki domla o'sha giyohvand moddalarni nashani qoradorini ko'k norini boshqa boshqasini nimasiniki bo'lsa hammasi bir go'r hech qanday harom emas na oyatda va na hadisda giyohvand moddani harom ekanligi dalil yo'q deb chakib yuribdi deyapti men aytdim ular vahobiymi desam ha shunaqa bemashab dedi vahobiylarni shunaqa fatvosi bor bemazhablarni oshunaqa fatvosi bor nima uchun bemashab bo'ladi o'ziga yengillik topa olish uchun o'sha giyohvand moddani chakishni tashlashdan ko'ra mazhab yo'q deb qo'ya qolish osonda ular uchun chunki mazhab bor desa giyohvand moddani harom deyish kerak nosvoyni harom deyish kerak sigaretni harom deyish kerak undan ko'ra mazhab yo'q mazhabni tan olmayman men desa oson chakib yuraveradi tilining tagiga nosvoyni tashlab g'uduq qilib gudu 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 yuraveradi o'shaning uchun bu bemashablar mazhabsizlik tashviqot qilishadi hozir qoradorini chakib yurgan bemazhablar to'la yotibdi qoradorini chakboib namozga turadi ha desa bu harom emasmi deydi biz hojilarimizga hojga ketayotganda umraga ketayotganda nosvoy olmanglar sigaret chekadiganlar de, tashanglar u yerga borganda sharmanda bo'lasizlar nosvoy unaqa narsa bunaqa rosa tushuntirsak borgandan keyin bir ikki kun jim turadida keyin chakibuboradi o hoji ota nimga chakib yubordiizz ha sizni harom deganingiz ada ko'rdim arablarni o'zlari chakib yotibdiku deydi bemashablarga mumkinda bu bemashablar chakaveradi bemalol mana bemashablik qayoqqa yetaklayapti bemashablik nafsni quli ekanligiga olib boradi bemashablik harom narsani halol deyishga olib boradi bemashablik shahvat va shaytonning xohishini hech ikkilanmasdan amalga oshirishlikka olib boradigan yo'l bu bemashablik barcha nojot mazhabda mazhabni ushlash kerak qattiq aks holda har <laughs> kim o'zicha mazhab tuzib oladi o'ziga yoqqan <laughs> narsani bu mumkin deyishga o'tadi yengil yo'lni tanlab oladi u yengil yo'l <laughs> esa shariatni qolipidan tashqariga chiqib ketgan yo'l bo'ladi imom ali ibn abdulloh samhudiy o'zlarining iqdul farid fi ahkami taqlid nomli asarlarida shunday deganlar bilingki ushbu to'rt mazhabdan birini ushlashda katta foyda bor undan yuz o'girishda esa katta muammo va ixtiloflar bor bir mazhabda yurishdagi foydalardan biri sahoba va tobiinlarning shariat ilmini o'rganishdagi odatlariga ergashishdir sahobi ikromlar ham to'g'ridan to'g'ri rasulullohdan so'ralmasdan hazrati abu bakrdan ham so'raganlar umar usmon ali roziyallohu anhulardan yoki abdulloh ibn masuddan abdulloh ibn umardan ham so'raganlar nimaga rasululloh hayot bo'la turib sahobiy ikromlar to'g'ridan to'g'ri rasulullohdan borib so'ramasdan ba'zi masalalarni sahobiylardan so'rashdi işte. ular bilar edi sahobiylar albatta shariatni gapiradi bu hozirgi vahobiylar nima deyapti to'g'ridan to'g'ri biz rasulullohdan so'raymiz deyaptida bizga masabing kerak emas biz rasulullohdan so'raymiz deyapti so'ra qani desang imom buxoriyni kitobini ochadi sen rasulullohdan emas imom buxoriydan so'rayapsanku qani rasulullohni kitobini top topolmaydi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam kitob yozmaganlar sen imom buxoriydan so'rayapsan ya'ni imom buxoriy degan bitta mazhab tuzilmagan hana sen imom buxoriydan foydalanyapsanmi biz xuddi shunday abu hanifadan foydalanamiz sen bilan bizni nima farqimiz bor sen ham to'g'ridan to'g'ri rasulullohdan foydalanaolmaysan biz ham to'g'ridan to'g'ri foydalana olmaymiz balki vosita orqali zanjirning halqalari orqali bizgacha yetib kelgan ma'lumotlardan foydalanamiz shu ma'lumot bizga abu hanifa orqali yetib kelgan bo'ladi ulargachi imom buxoriy orqali alboniy orqali binboz usaymin orqali yetib kelgan bo'ladi qani shu ulamolarni bir biriga qiyos qilib ko'raylikchi qaysi biri ulug' ekan imom buxoriyga gap so'z yo'q ho'p imom buxoriydan keyin kimdan oldinglar desa ololmaydi imom buxoriy bilan sen usaymining binbozni o'rtasida xalqa qani xalqa yo'q xalqa uzilib ketgan o'n ikki asr avval bitta xalqa turibdida o'n ikki asrdan keyin bitta xalqa paydo bo'lib qolyapti o'rtani bog'laydigan narsa yo'q qani sen shajarangni keltir silsilangni keltirchi qani yo'q silsilasi yo'q shajarasi yo'q umuman asli yo'q yomg'irdan keyingi qo'ziqorindek paydo bo'lib qolgan mazhabsizlar hozir ana shu narsani davo qilyaptilar chunki tobeinlar shariat ishida bir birlariga yoki sahobalarga ergashar edi sahobalar esa rasulullohga yoki bir birlariga ergashganlar imom ali ibn abdulloh samhudiy so'zlarini davomida shunday deydi bir mazhabda yurishdagi foydalardan yana biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar ixtilofni ko'rsangiz katta jamoatni lozim tuting deganlar ibn moja rivoyat qilganlar bir ixtilof paydo bo'lib qolyapti boring ana mana shu masala o'sha mast qiluvchi narsa hozir shunaqangi narsa chiqib ketdiki bir davrlar bilasizlar sakson e beshinchi yillarda adashmasam bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yillarda andropov degan odam butun sovetni rahbariga aylanib qolgan paytda spirtli ichimliklarni sotilishini man qilib qo'ydi bir vaqt o'laroq shunda odamlar nima qildi mast qiluvchi narsaga qattiq o'rnashib qolgan odamlar benzinni hillab mast bo'lishga o'tib ketdi oyoq kiyimni bo'yaydigan qora moy boru shuni bo'lkanonga surtib bir necha soatdan keyin olib tashlab bo'lkanonga shimib olgan namligini yeb mast bo'lishga o'tdi chidolmaganidan kraskalarni ochib kraska bankalarni hidlab mast bo'lishga o'tdi qani vahobiylar aytsinchi shu narsa harommi yoki yo'qmi benzinni hidlab mast bo'lish harommi yoki yo'qmi aytsin bemazhablar bi biz mazhabdagilar aytamizki harom deymiz etikni kremini yeb mast bo'lsa ham harom deymiz kraskani hidlab mast bo'lsa ham harom deymiz chunki hammasi mast qilyapti insonni aqlini o'g'irlayaptimi hammasi harom qani bemashablar javob bersin demak bemashablarga qo'yib qo'ysa hozir etikini kremi rasulullohni Ras davrlarida bo'lmagan uni yesa bo'laveradi deb shuni ham yediradi bular benzin degan narsa bo'libdimi rasulullohni davrlarida benzinni hidlab mast bo'lsa hech narsa bo'lmaydi deb ilamas bo'ladi bular mana bemashablikni olib boradigan manzili nima nimani maqsad qilib qo'ygan ular oldiga shariatni oyoq osti qilishdan boshqa narsa emas bu bemashablik mana shunday paytda nima qilish kerak ekan shu ixtilof paydo bo'lsa payg'ambarimiz alayhissalom aytyaptilarki katta jamoani lozim tutinglar katta jamoa kim o'zi mana bizni masjidimizda hozir ikki mingta jamoa namoz o'qiyotgan bo'lsak oramizda bir yigirmata vahobiy chiqadimi yigirmata vahobiy chiqsa bir ming sakkiz yuztasi hanafiy mazhabida bo'lsa yigirmatasi bemazhab bo'lsa kimga ergashishimiz kerak ki biz yigirmata bemazhabga ergashamizmi albatta katta jamoaga ergashamiz bu hanafiy mazhabi mana shu to'g'ri yo'l bo'ladi va hadis sharifga muvofiq bo'ladi qani bemazhablar insof qilsa aytsinchi payg'ambarimiz alayhissalomni shu hadis shariflariga nima deb javob beradilar katta jamoaga ergashinglar degan hadis shariflarga nima deb javob beradilar dunyo bo'yicha vahobiylarni jamlab kelsa nari borsa biror million chiqishi mumkin lekin musulmonlar qanchani tashkil etyapti bir yarim milliard mo'min musulmonlarni ichida bir million ikki million boringar uch milliondir vahobiy bo'lib qolsa shu to'g'ri yo'lda bo'lib bir yarim milliard musulmon adashgan bo'ladimi nimaga bu haqiqatlarni aytmaydi nima uchun yoshlarimizni yo'ldan uradi chunki ularni o'zini xudo urgan xudo urgan bo'lganligi uchun boshqalarni ham o'zini jamoasiga tortishni xohlaydi yurtimizdan qochib ketib olgan o'zicha o'zini soxta shayx deb atab olgan ba'zi birlar fatvo beryapti hanafiy fihi degan kanal ochopti internetdan men hanafiydaman deb turib fatvo beryapti unaqa bunaqa deydida keyin hanafiyni qo'yib turib boshqa mazhablarga urib ketadi mana qon chiqsa tahorat sinami yoki yo'qmi degan masalani bitta shunaqa soxta shayx hal qilyapti internetda o'zim ko'rdim qon chiqsa hanafiylarda tahorat sinadi deyaptida keyin boshqaga o'tib ketib turib oxirida sinmaydini kuchli qilib dalil qilib ko'rsatyapti shuni kim deyishimiz mumkin azizlar kim deyishimiz mumkin qani o'zi hanafiyman deb turib hanafiy fiqiy deb kanal ochib olib hanafiylarni aldab yo'ldan urayotgan kazzobni nima deyish mumkin erkak bo'lsang musulmon bo'lsang hanafiyman degandan keyin hanafiy mazhabini masalasini aytmaysanmi ma? agar hanafiyman deb turib boshqani gapini gapirayotgan bo'lsang sen munofiq bo'lmasasan kim munofiq qani aytinglarchi o'zi hanafiyman deb turib hanafiyni niqobini hanafiyni to'nini kiyib olib turib qonch satorat sinmaydi deb isbotlab berayotgan odamni kim deyish mumkin oramizda bor men hanafiyman deydi qo'lini bundoq qilib namoz o'qiydi borib qaysi mashabdan namoz o'qiyapsiz desangiz men hanafiyman deydi u hanafiyda bunaqa o'qish yo'q hanafiyda qo'l bog'langanda kidnikni ostida turadi desa yo ani men hanafiyman deydi yo azizlar bu hanafiy emas bu munofiq bu mana shu oramizda kim shunaqa namoz o'qiyotgan bo'lsa munofiqlikni alomati bu bo. erkak bo'lib hanafiyman desang hanafiycha o'qi chidolmasang erkak bo'l nimaga qo'rqasan aytaver men vahobiyman deb bemalol yuraging bo'lsa mard bo'lsang ayt men vahobiyman degin hanafiyni tan olmayman deb aytchi qani aytolmaydi qo'rqadi ha desa qamalib ketishdan qo'rqaman deydi ollohdan qo'rqmasdan qamalib ketishdan qo'rqasanmi nomard chet elda turgan a ustozing soxta shayx hanifaman deb turib abu hanifaga tuhmat qilib qon satorat sinmaydi deyapti ha bu munofiqlikni alomati emasmi bu ha unda ayta qol men hanafiy basman degin mard bo'l undan ko'ra palonchi shayx deb nom qo'yib olgandan ko'ra o'zingga mard bo'lib ayt men hech qaysi mazhabda turmayman men men xohlaganimni olaman deb ayt mard bo'la olsang ayta olmaydi nimaga chunki hanafiylarni yo'ldan urish topshirig'i uni mana bu yerga programma qilib kiritilgan uni yedirib turganlar uni ichirib turganlar uni kiydirib turganlar mana bu yerga hanafiyga qarshi kurashishin kera digan programmani tiqib qo'ygan shuning uchun men hanafiyman deydida boshqa mazhabni fiqini aytadi boshqa masabni masalasini aytadi maqsad o'zbekistonlik hanafiy masabida yurgan yoshlarni yo'ldan urish kerak boshqa narsa yo'q agar men hanafiyman deb turib hanafiyga xilof ishni qilsam aytinglar men hanafiyman deyapman va hanafiycha namoz o'qiyman hanafiycha ma'ruza qilaman hanafiycha yuraman hanafiycha turaman men munofiqlik qilmayman allohga shukur shu yo'lim bilan faxrlanaman turadiganlar tursin o'zini yo'lida hanafiyman demasin soxta tonni kiyib olmasin unaqa bu munofiqlikni alomatini o'zgan narsa emas bu azizlar mana bu narsalarni ham bilib olishimiz kerak gapirsang gapingga muvofiq yasha yoki yashashingga muvofiq gapir kim bo'lishingdan qat'iy nazar mana shu oramizda azizlar saflarda turganlarni qaranglar yonlaringda kim qo'lini shundoq qilib tirsagini ushlab yuqorida qo'lini bog'lab o'qiyotgan bo'lsa shu bemazhab hanafiyman bir kunda ming marta tasbih qaytarsa ham shu bemashab baribir chunki hanafiyda bunaqa namoz o'qish yo'q oyog'ini kerib turganlar bor oyog'ingizni olibqolsangiz oyog'ini tekkizaveradi o'sha bemashab oralarimizda bor shunaqa bemazhablar g'o'dayib turibolib namoz o'qishadi erkakmisan mard bo'lib o'zingni yo'lingni o'qi namozingni o'qiydigan bo'lsang va o'sha yo'lni ayt men mana shu yo'ldaman deb aytchi qani mard bo'ladigan bo'lsang ikki yuzla masjidni nima keragi bor duo qilaylik birgalikda alloh taolo hammamizga avvalo insof tofu hidoyat bersin to'g'ri sof e'tiqod ila allohimga yuzlanmoqlik baxtiga muyassar aylasin adashib bemashablik firqalariga jamoalarga qo'shilib qolganlarga ham insof berib tezlik bilan sof islomga qaytib allohim rozi bo'ladigan amallarda sobit qadam bo'lib hayot kechirib bormoqlik baxtiga muyassar aylasin masjidlarda va butun jamiyatda o'g'irlik qilayotganlarga ham alloh insof bergin bu gunoh asiyallardan qaytib to'g'ri hayot yo'liga o'zing ularni hidoyat qilgin hojatxonadagi taoratxonadagi noinsofchilikni sodir etayotganlarga ham alloh insofi tovfiq ato aylagin boshiga musibat tushgan birodarlarimizni alloh o'zing qo'llab quvvatlab musibatlarda bizlar ham sherikmiz berayotgan yordamlarimiz xolis o'zingni roziliging uchun bo'lmoqligini o'zing muvaffaq aylagin barchalarimizni o'zingdan boshqaga muhtoj aylamagin jonajon can yurtimizni samoviy oroziy balo ofat kulfatlardan doimo hiyi himoyda asragin وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين